Farzand tarbiyalashda onalarning og'riqlaridan biri bu bolalarim bir-birlari bilan ko'p janjallashishadi. Ularni ajratib, ularga tarbiya berib qiynalib ketaman. Har doim akalari ukalarini urishadi yoki ukalar har doim akalariga nisbatan nohaqlik qilishadi yoki opa-singillar o'rtasidagi janjallar o'rtasida ota-onalar halak bo'lishadi. Bu holatni to'g'rilash uchun aziz onalarga ajoyib tavsiya. Biling, agarda kichkina farzandlaringiz katta farzandlaringizni hurmat qilishini yoki kattalar kichkinalarni hurmat qilishni istayotgan bo'lsangiz, bu amaliyotni 21 kun davomida bajarishingiz kerak. Buning uchun hamma farzandlaringizni o'z yoshi bilan birgalikda ketma-ketlikda bir joyga tizib qo'yasiz va o'zingiz o'sha farzandingizni bo'yi qatori holatda turib olasiz. Masalan, 11 yoshli farzandingiz yoki 16 yoshli farzandingiz bo'yi siziki bilan barobar yoki sizinikidan ozgina past bo'lishi mumkin. Aynan shu farzandingiz his qiladigan bo'y tengligida ko'zlariga qaraysiz. Ya'ni undan balandda siz unga pastga qarab munosabat qilishingiz mumkin emas. Ko'zlariga qaraysiz va aytasiz, qolgan bu fikrlaringizni katta farzandingizga aytayotganingizda kichkina farzandlaringiz o'sha holatni ko'rib kuzatib turishi kerak bo'ladi. Katta farzandingiz yoniga kelasiz va aytasiz, "Men seni yaxshi ko'raman. Sen mening to'ng'ich farzandimsan. Seni juda ham hurmat qilaman. Seni dunyoga keltirganimdan faxrlanaman. Yaxshi ham hayotimda borsan." deb aytasiz va uni achomlaysiz. Buni kichkina farzandlar ko'rib turadi. Ana undan keyin ikkinchi farzandga xuddi shu holatni. "Sen mening ikkinchi farzandimsan. Seni yaxshi ko'raman. Seni dunyoga keltirganim uchun faxrlanaman." Har bitta hurmatni ko'rsatib bergan paytingizda bolalarni ongidagi egoizm, ya'ni onam meni yaxshi ko'radi yoki onam uni ko'proq yaxshi ko'ryapti degan shubha gumonlar erib ketadi. Ya'ni bu vaziyatni har kuni ko'rib turgan farzandlar o'ylaydiki, ota-ona demak hamma farzandlarini birdek yaxshi ko'radi va ular energiya talashishni bas qilishadi. Ya'ni bir-biri bilan urushayotgan bolalar odatda ota-onalarining mehrini qachondir menga u ko'proq berib yubordi otam yoki onam ko'proq akamni yaxshi ko'radi degan fikrga kelgan paytda aynan shu energiya talashayotgan bo'lishadi. Ya'ni biz o'yinchoq talashyapti yoki biror bir ish yumushini bajarishda talashyapti deb o'ylayotganimizda aslida mehrni talashayotgan bo'lishadi. Bu holatni to'g'rilash uchun aynan mana shu amaliyotni bajarib ko'ring.